Assalomu alaykum barcha farg'onaliklar, vatandoshlar, yurtdoshlar. Xudo xolasi ertaga olimpiada o'yinlarini, ertaga yarim finali o'zimni jangimni o'tkazaman. Xudo xolasi sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringni biz his qilib turibmiz. Har bir sportchimiz inshaalloh duo qilib turinglar, ertaga yarim finalda yutib inshaalloh vatanimizga yorug' yuz bilan shu o'zimizni viloyatimizga chempion bo'lib qaytamiz, xudo xolasa. Hammaga rahmat, katta.